Do'stlar, sizlar bilan Valorant PUBG bilan YouTube kanalimga zarron qo'yganman. Xatolik yo'q bo'ldi. Sizlarga Zalif haqida video chiqaraman deganda mana chiqardim. Lekin PUBGga kam bo'ldi. 12 kishi obuna bo'lsin, iltimos. Sizlar ham obuna bo'lsinglar. Men hali 50 ta bo'lsam stream qilamiz. Streamlarga birga o'ynaymiz. Va shu videoga 50 ta like bo'lsa zo'r bo'lardi. Yangi video chiqaradim yana. Siz telefonlarda yangi video chiqaradim va telefonni yaxshi ishlashi, zalyutni yaxshilash uchun programma bor, o'shani ko'rsatgan bo'lardim. Qarang, zalyutni aniqlash uchun mashq maydon kerak. Qarang, birinchi navbatda grafika, eng muhim grafika. Buni super ravonga qo'ymanglar, zalyut o'zi past, hech tegmayapti. Istasalar mana ko'rsatib beraman. Mana ana aytayotganimiz ana хочу tegib nормальный. Yo, qarang. Sizlar menga yaxshiroq хочу tegib. Qarang. Grafika animatsiyaning hammasini o'chirib qo'yinglar. Ba'zi blogerlar aytadi 2x ga, ba'zilar 4x ga, ba'zilar quvvat tejashni yo'q qo'yinglar deydi. Yo'q, buni o'chirib qo'yinglar. Buni ikkinchisiga qo'yasizlar, buni 120 dan to 130 gacha qo'yasizlar. Buni esa ikkinchisiga. Buni ushlab turish qilinglar. Buni ham ushlab turish, buni 3 qilib qo'yinglar. Men 3 barmoqda o'ynayman, shu uchun yoqib qo'yganman. Mana nastroykan xuddi mana shunday qilishlaringizni maslahat beraman. Ana shu narsa, agar telefoningiz kuchsiz bo'lsa, mana qilib iPad rejimida o'ynab qo'yinglar. Ko'pincha kuchsiz telefonlarga iPad rejimida shu ko'tarib biladiganlar iPad rejimida yaxshi ishlash. Telefonlar ko'tarib biladi. O'zim ham iPad rejimida o'ynamayman, o'shanga tushirib qo'yaman. Klassik yoki zamonaviy. Istaganlaringizni qilinglar, men uchun klassik. Agar telefonlaringiz 45 fps bo'lsa yoki 60 dan past bo'lsa, buni yo'q qo'yinglar. Agar 60, 90, 120 bo'lsa, o'chirib qo'yasizlar. Buni klassik qilib qo'yamiz. Bu zarba joylashgan metka. Mana, bironta odam ko'rdi, siz metka beradi. O'tgan joy odamimizga metka beradi. Bularni o'chirasizlar, eshikni avtomatik ochish. Mana bu narsani yo'q qo'yinglar. Agar sizlarda o'chiq bo'lsa, qaranglar nima qilish ko'rsataman. Mana. O'zi bu yerda to'siq borligi uchun agar bu narsani o'chirib qo'ysak, mana. Mana bilaman. Mana. Ochiq. Menga hech qanaqa to'siq yo'q. Mana. Bidash. Bemalol to'siq bilan ana. Yo'q qo'yadi bu. Buni o'chirib qo'ysalar, yaxshi ishlaydi. O'yin payti devolga mana biron joyga tiqilib qolsalar, mana yopiq belgini ko'rsatmaydi. Gorizontal surish tezligi. Bu narsa mana nima qiladi. Qaranglar, men chustim hozir 80. Mana. Mana. Shunday qiladi. Buni agar sizlar tez istasalaringiz, mana shu narsani yo'qib, ana bu yerdan chustingizni qimlashini sekin qilib qo'ying. Agar sizlarga sekin chust kerak bo'lsa, buni o'chirib qo'yinglar. Hammasini o'chirasizlar. Buni yo'q qo'yinglar. Bu nima qiladi? Masalan, sizlar eventdan biron joyga tushibsizlarmi? O'sha bosib turasiz xaritaga tushayotgan paytingiz. Ana. O'sha bosib turib, keyin qo'yib olsangiz, metka beradi o'zi. Istasalar yo'qinglar, istasalar o'chiringlar. Endi chust maslahatim blogerlardan olinglar, kontent blogerlar
qaysi bir sizlarga yoqsa, masalan Telegram kanallarga, chus kanallar biladi-ku, o'sha yerda chus olgan payt ularni pas akkauntlar chiqsa, ularni chusni olmanglar. Shunchaki ular chus taxlab qo'ygan bo'ldi. Chusni taxlab qo'ygan bo'ldi ular. U hech kim kafolat bermaydi. O'sha yerdan ularga chus topolmasalar, birontasini chusni olinglar, ping baland bo'layotgan bo'lsa, bironta blogernikiga o'zlariga mos qilib qimlashlarni taxlab qo'ysalar, ping tushishi mumkin. Yaxshi. Nishon. Agar sizlar nuqta qo'ysalar, zalutlaringiz balandroq bo'ladi. Kim qaysi bilsangiz istasa o'shanga o'ynaysiz. Agar sizlar FS'lar past bo'lsa, sizlarga zalut muhim bo'lsa, mana shu qizil qilib qo'yasizlar. Buni mana shu yerdan qizil qilib qo'yasizlar. Keyin mana buni qizil qilsa, odam sizni otsa, sizga qizil. Mana yashilcha mana doktor chiqishining o'ziga qizil bo'ladi, qonday bo'lib chiqadi. Buni ham qizil qilsizlar, biron kishiga o'tgan paytlaringizda shuni effektga chiqadi. Shu bilan videomiz tugatdik do'stlar. Yangi video tez orada chiqadi. Kuchsiz telefonlar uchun bitta ilova topganman. Shu ilova orqali zalutlarni yaxshilasangiz bo'ladi. Mana buni oldin 20 FPSda o'ynaganman. O'sha ilova orqali men 4 ta donatini bemalol mashinada urib tashlaganman. Brigadkasi borlar edi, 4 tasini ham. Va FPSlari baland edi. Sizlar obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. 50 ta bo'lsak, stream qilamiz. Streamda kommentariyada kim ID'sini qoldirsa, o'sha bilan o'ynayman. Faqat bu uchun obuna bosishlaringiz shart. Sizlar bilan xayrlashamiz.